Malayziya poytaxti Kuala-Lumpurda Osiyo Chempionlar Ligasi G'arb mintaqasining guruh bosqichiga qur'a tashlandi va O'zbekistonning 4 klubi o'z raqiblarini bilib oldi. O'zbekistonlik Avaz Berdiqulov olib borgan qur'ada savatchalar orasidan birinchi bo'lib Paxtakor nomi chiqdi. Paxtakor from Uzbekistan. O'zbekistonning amaldagi chempioni nisbatan oson guruhdan o'rin oldi. Sherlarga Saudiya Arabistoni klublaridan yulduzlarsiz Al-Fahya raqib bo'ldi. Shatskix jamoasining guruhdagi yana ikki raqibi Birlashgan Arab Amirliklarining Al-Ayn va Turkmanistonning Ahal klublari bo'ladi. O'zbekiston Kubogi sohibi sifatida Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqqan Nasafning guruhida esa umuman Saudiya klublari yo'q. Keyingi ikki raqib Yordaniyaning Al-Faysali va Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja klublari. Guruh bosqichiga play-off o'yinlari orqali yo'llanma olgan Navbahor turnir favoritlaridan biri Saudiya Arabistonining nomdor jamoasi Al-Hilolga raqib bo'ldi. Bu jamoa yozda tarkibini kuchaytirib, Neymar, Kulibali, Mitrovic, Malkom, Yasin Bunu, Milinkovic-Savic kabi futbolchilarni o'z safiga qo'shib olgan. O'z tarixida ilk marta guruh bosqichiga chiqqan Navbahorning guruhdagi qolgan ikki raqibi Eronning Nassaji Mozandaron va Hindistonning Mumbai City jamoalari. O'zbekistonning play-off orqali og'ir yo'lni bosib o'tgan yana bir jamoasi Mirjalol Qosimov boshqaruvidagi OKMK esa Saudiya Arabistonning amaldagi chempioni Al-Ittihod bilan guruhdosh bo'ldi. Bu jamoa ham yozgi transferlar oynasida shov-shuvli transferlarni amalga oshirib, Benzema, Kante va Fabinho kabi yulduzlarni qo'shib olgan. Saudlarning yana bir nomdor jamoasi tarkibda Ronaldo, Mane, Taliska, Brozovic, Laport kabi yulduzlar bo'lgan An-Nasr klubi esa Tojikiston chempioni Istiqlol bilan bir guruhdan joy oldi. Shu tariqa o'zbekistonlik muxlislar intizor bo'lib kutgan qur'a natijalariga ko'ra Cristiano Ronaldo hozircha guruh bosqichida O'zbekistonga kelmaydigan bo'ldi. Ammo o'zbekistonlik muxlislar Olmaliqda oltin to'pning amaldagi sohibi Karim Benzema va Namanganda Neymarning o'yinlaridan zavq olishlari mumkin. Agar tez-tez jarohat oladigan Neymar navbatdagi tug'ilgan kun arafasida jarohatini yangilab olmasa albatta. Cristiano Ronaldoni O'zbekistonga olib kelish imkoniyati esa barcha 4 klublarimizda saqlanib turibdi. Ular muvaffaqiyatli o'yin ko'rsatib play-offga yo'llanma olishsa, An-Nasr bilan to'qnash kelishlari mumkin. Ma'lumot uchun, 2016-yildan buyon ilk marta birato'la 4 o'zbek klubi Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida qatnashmoqda. O'shanda Paxtakor, Bunyodkor, Lokomotiv va Nasaf guruh bosqichida o'ynagan va ulardan faqat Lokomotiv keyingi bosqichga chiqa olgandi. O'zbek klublarining Osiyo Chempionlar Ligasidagi eng yaxshi natijasi yarim final hisoblanadi. Paxtakor 2003 va 2004 yil ketma-ket 2 marta Tajmurod Agamuradov bilan, Bunyodkor esa 2012 yilda Mirjalol Qosimov bilan yarim finalga chiqqan.